qorindan bo'lishi, aynasa qornim shunaqa shib ketadi, dam bo'ladi yoki g'uldiraydi, g'uldiraydi emas. Qornim shib ketadi. Qornimda ichida bir narsa shishadi. Qornimda ichida bir narsa yuradi. Chakilarim qaltiraydi. Chimda bir narsa dir-dirlaydi. Chimda bir narsa dag'dag'laydi degan shikoyatlarni aytishadi. Doimo siqib turadi. Bir narsa turgandek bo'ladi boshimda deyishadi. Va bu shikoyatlarni hammasi hissiyot bilan birga keladi. Bunda o'pkada, ko'krak qafasida diskomfort, ya'ni bir narsa bordek, bir narsa turgandek, bir narsa yondirgandek, bir narsa bosayotgandek, bir o'sma bordek, shishayotgandek, bir narsa qimillab turgandek, bir narsa sovib ketayotgandek, bitta turgan narsa qizib ketayotgandek kabi hissiyotlarni aytishadi. Nevroz, algik degani og'riq, bir narsa og'riq bor deydi. Mana shu bor deydi. Dori bilan ketmayapti. Doktor topa olmayapti. Oshqozonimdagi men sezgan og'riqni gastroenterolog yo'q deb aytdi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas deb aytdi. Lekin bor-ku deb qiynalishadi. Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Zebinza Ahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman va mana shu Psixomed klinikasining rahbariman. Bizning klinikamizda juda ham ko'p bu soha patologiyalari davolanadi. Bu soha patologiyasi nima degani? Ya'ni bu ruschasiga pograничный patologiya deyiladi. Bu soha patologiyasini boshqacha nomi kichik psixiatriya deb ataladi. Ya'ni ham sizlarga oson tushuntiradigan bo'lsak, bu insonlar soppa-soq odamlar, lekin juda ham ahvollari og'ir va yashashdan qiynalayotgan odamlardir. Mana shu insonlarni ichki dardini hech kim tushunmaydigan dardini tushunadigan mutaxassislardan biri ekanmiz. Bugun somatoform buzilishlar haqida gaplashib o'tamiz. Mana bizni klinikamizda taqdim qilinadigan xizmatlar ro'yxati bu gipnoterapiya, Wilhelm Reich metodi bo'yicha tana psixoterapiyasi, EMDR terapiya, kognitiv behavioral terapiya hamda dialektik behavioral terapiya kabi va undan ko'p metodlar bilan ishlagan holda hamda dori-darmon bilan davolagan holda bugun somatoform buzilishlari haqida gaplashamiz. Bu bizning Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotini MKB-10 Международная классификация болезней 10-чи просмотр деймиз, 10-го просмотр деймиз. Мана шу классификацияда F45 кодировкасы билан кодланады ва соматоформ бузулишлари нима? Bu haqda mening vahima, qo'rquv, xavotir, nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish siri kitobimda ham batafsil deya olmayman, ammo ma'lumotlar berilgan va chiqish yo'llari haqida tavsiya, takliflar berib o'tilgan. Somatoform buzilishlari shunaqa kasallikki, bu nerv buzilishi, nevrotik buzilish oqibatida paydo bo'lgan bir guruh simptomlar bo'lib, bularni asosiysi insonni tanasida hech qanaqa o'zgarish yo'qligida inson o'zini biron turli kasaldek sezishini somatoform buzilishlar deb ataymiz. Somatoform buzilishlar yurakda bo'lsa kardiya nevroz, somatoform buzilishlari aytaylik gastroenterologik organlarni simptomatikasi bilan kelayotgan bo'lsa, unda oshqozon ichak nevrozlari yoki aytaylik nafas organlaridagi buzilishlar simptomatikasi bilan kelayotganda esa bu pulmonologik simptomatika bilan birga keladi va endi inson o'zini xuddi o'pkasi shamollagandek, o'pkasi kasaldek, yo'tal qanaqadir bir holatlarni sezadi. Bu kasalliklarga duchor bo'lgan inson hamma
shifokorlardan o'tib chiqadi. Kardiologdan o'tadi, nevropatologdan o'tadi, endokrinologga bor, gormonlarni tekshiradi. Bu insonlar o'zini tanasidagi mana shu kasallikni shifokor topa olmayapti degan aniq xulosaga ega. Aniq bironta shifokor meni kasalimni topa olmadi degan xulosaga ega. Chet ellarda bu ipoxondriya deymiz, ipoxondriyani davolash tez amalga oshiriladi. Bizda esa 5 yildan 7 yilgacha boshqa shifokorlarda yurishadi bunday bemorlar. Ularni asosiy shikoyatlarini aytib o'tmoqchiman. Qabziyat yoki ich ketishi, qorindan bo'lishi, ayniqsa qornim shunaqa shib ketadi deydan bo'ladi yoki g'uldiraydi, qo'ldiraydi emas. Qornim shib ketadi, qornimda ichida bir narsa shishadi, qornimda ichida bir narsa yuradi, ichaklarim qaltiraydi, ichimda bir narsa dirdirlaydi, ichimda bir narsa dag'dag'laydi degan shikoyatlarni aytishadi. Qorin shishi bilan birga butun tanada ko'chib yuradigan og'riq, tovonimga ko'chdi. Bir daniga yelkam og'rib qoldi, bir daniga yuragim ushlab olishadi bu odamlar. Qizib ketdi, qiziyapti, yoniyapti, bir narsa sanchiyapti, orqaga o'tayapti dedi. Bosh og'riqlari, bosh og'rig'i ayniqsa puls beruvchi xarakterga ega bo'lib, boshimda puls bor, boshimda yuragim eshitilib turadi degan shikoyatlarni aytishadi. Boshimda xuddi kaska kiygizib qo'yganga o'xshaydi. Xuddi kiygizdek deyishadi. Doimo siqib turadi. Bir narsa turgandek bo'ladi boshimda deyishadi. Va bu shikoyatlarni hammasi hissiyot bilan birga keladi. Ya'ni bu insonlarni hayotida og'irroq stress yoki uzoq davom etgan stress bo'lsa, mana shu shikoyatlar kuchayib ketadi. Agar o'sha inson oldiga qo'ygan maqsadini hozirroq bajarish kerak degan xulosaga kelsa, hali kasallik birdaniga o'tib ketadi. Sababi nima bo'lishi mumkin? Sababi avvalo genetik omil, ya'ni avlodida mana shunday holatni bo'lishi va takrorlanishi kuzatilishi mumkin. Undan keyin psixolabillik, ya'ni o'sha inson hissiyotga juda beriluvchan va hayotida psixologik travmalar, psixologik bosimlar, jarohatlar bo'lganligini ko'rib chiqish mumkin. Organika degani, ya'ni tanada haqiqatan ham biron-bir o'zgarish bo'ldimi degan savolga og'ir gripp turlari yoki og'ir covid turlarini o'tkazganda ulardan chiqqan o'sha gormonlar mana shu insonni aytaylik, mana shu insonni nerv asab tizimiga shunchalik uzoq va og'ir ta'sir etadiki, endi bu insonda ipoxondrik nevroz paydo bo'ladi. Ipoxondrik nevrozning simptomlarini aytib o'tishimiz kerakki, ularda og'riq og'riqqa bo'lgan sezgirlik, sezuvchanlik juda ham yuqori bo'ladi. Ular birdaniga voy dod og'riyapti degan baqir chaqir vajohatdan boshlashadi. Endi o'zida kasallik qidirayotgan odamlar esa yuragini ushlab dodlab, mana og'rib qoldi yuragim, sizlar tushunmaysizlar, EKG bilmayapti, doktor bilmayapti, ahvolimni hech kim tushunmaydi deyishadi. O'sha joyda birdaniga qizib ketish, bir narsani bosishi, sanchish yoki o'sha narsa o'sha joyda bir narsa yorilib ketdi, o'sha joyda bir narsa tiqilib qoldi, hatto tomirim tiqilib insult bo'lganda, infarkt bo'lganda bo'layapman, hozir yuragim yorilib ketayotgandek bo'ladi degan psixoemotsional emotsiyalarga o'rab gapirishadi. Agar bu nafas olish organlariga bog'liq bo'lsa, nafas siqishi, nafas yetmaydigandek bo'lishi, nafas yo'llarida bir narsa balg'ammi, bir narsa turibdi-yu, o'shani chiqarib yuborishga intilib, endi ovoz tiklarini paydo qilish
deb qadib yo'talganga o'xshagan, ovoz chiqarganga o'xshagan harakatlar, qiliqlar qilish, yo'talib qo'yish holatlari bo'ladi. Bunda o'pkada, ko'krak qafasida diskomfort, ya'ni bir narsa bordek, bir narsa turgandek, bir narsa yondirgandek, bir narsa bosayotgandek, birni o'sma bordek, shiyatgandek, bir narsa qimillab turgandek, bir narsa sovib ketayotgandek, bitta turgan narsa qizib ketayotgandek kabi hissiyotlarni aytishadi. Oshqozon ichak sistemasidagi somatoform o'zgarishlar ular qorinda shish, tinimsiz kekirish, birdaniga nevroz payti, stress payti ich kelib kelishiga moyil bo'lib qolish, qorinda burab qolish, qorinda doimiy achishtiruvchi og'riqni bo'lishi kabi shikoyatlarni aytishadi. Endi sidik va sidik yo'llariga bog'liq nevroz somatoform buzilishlarida o'sha tashqariga chiqayotganda og'riqlarni bo'lishi, achishni bo'lishi kabi shikoyatlarni aytishadi. Bu somatoform buzilish bilan birgalikda yopishqoq fikrlar nevrozi, ya'ni bu insonni shikoyatlari aslida yopishib qolgan bir video tarzida, og'riq tarzida endi o'sha odamga bildiriladi. Ustoychivoe algichiskoe rastroystvo degan bir simptom bor. Bu doimiy og'riq, og'riqli buzilish deyiladi. Ya'ni tanada shunaqa og'riq borki, doim og'riq. Endi bu bilan birgalikda bosh aylanishi, bosh og'rig'i, ichki qaltirash, suyaklarim qaqshashi yoki titroq yoki aytaylik judayam holsizlik, qo'l oyoqni xuddi yo'qdek, xuddi paxtadek bo'lib qolishi, judayam ko'p terlash, sezmay qolishi, tananing bir qismini qimillab turishi yoki judayam ko'p qizish va judayam ko'p qaltirash. Ayniqsa buni juda ham chiroyli tushuntirib berishadi. Dag'dag'liman deydi. Qaysi shevada men ichimdan dag'dag' keladi. Dag'dag'liman deyshadi. Juda ham ajoyib tushuntirish bo'ladiki, ichki titroq, ichki qaltiroq, ichki sovqatish, ichki sovuqlikni sezish kabi simptomlarni aytishadi. Endi bu odamlar nima qiladi, bilasizmi? Og'riq bo'lsa analgin dimetrol qilishadi yoki yana bir narsa dorilar qiladi. Dorilar ta'sir qilmaydi. Og'riqni hech qanaqa og'riq qoldiruvchi dori olmaydi. Yoki bakalashkaga suv isitishadi, oyog'ini tagiga qo'yib olishadi. Qo'ltig'iga qistirib olishadi, ko'rpani ichiga solib qo'yishadi. Yoki shunaqa 40 darajali issiqda ham yunib chiqdim deb xalat kiyib olishadi, ro'mol o'rab olishadi, oyog'ini boylab olishadi, oyog'ini tomirlari ko'karguncha qattiq siqib oyog'ini qattiq siqib boylashadi va ular endi aytishadiki, mana shunday qilsam qoladi, mana shunday qilsam biroz bosiladi deyishadi. Endi bunday kasallarni diagnoz qo'yish juda ham oson emas, chunki hamma vrachlar ham birdaniga bu o'sha psixoterapevt yoki psixiatr ko'rish kerak bo'lgan muammo deb tezda bu kasallarni qo'yib yubormaydi. Bu kasallar yillar davomida xil-xil MRT-lardan o'tib, yillar davomida har oyda olingan bir necha EKG-lardan o'tib, yillar davomida mayli meni davolab ko'ravering, ichagimni davolab ko'ravering, o'pkalarimni davolab ko'ravering, mayli shu pul ketsa ham mayli to'xtasa bo'ldi deb kardiologda, pulmonologda, endokrinologda, nevropatologda davolanib yurishadi va undan keyin juda ham kech holatda bu psixiatrlar ko'rish kerak bo'lgan muammo ekanligini his qilib, o'zlari tushunib yetib yoki mana shu to'g'ri diagnoz qo'ygan shifokorlar sababchi bo'lib bizning qabulimizga kelib qolishadi. Nima qilish kerak? Somatoform buzilishlarining eng og'irlari, eng o'sha meni aytaylik, mening praktikamda
ko'p keladigani qaysi? Ko'p keladigani kardioneuroz, ko'p keladigani o'sha algik nevroz, algik degani og'riq, bir narsa og'riq bor deydi. Mana shu bor deydi. Dori bilan ketmayapti. Doktor topa olmayapti. Oshqozonimdagi men sezgan og'riqni gastroenterolog yo'q deb aytdi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas deb aytdi. Lekin bor-ku deb qiynalishadi. Nima qilish kerak? Yana bitta meni qabulimga ko'p keladigan somatoform nevrozning bir turi bosh aylanishi va bosh aylanishi bilan birgalikda men shu turganimda yura olmayman. Xuddi yiqilib ketgandek bo'laman. Tanam xuddi hozir yiqilib tushadigandek his qilaman degan tana regulyatsiyasini buzilishi aslida tana regulyatsiyasi normal holatda, faqat bu o'sha ichki sezgi somatoform buzilishi bo'lganligi uchun ichki sezgi hisoblanadi. Eng ko'p tarqalgan yana bitta shikoyat bu somatoform shikoyat. Umuman kuchim yo'q deyiladi. Umuman kuchim yo'q, umuman charchoqdaman. Menga hech narsa qilishimga imkon yo'q. Shunchalik charchab bo'shashib ketyapman deyishadi. Endi bu defitsit boshqa kasalliklarda ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun psixiatrlarga ancha ham mushkul. Bitta simptom, masalan, bitta o'sha temperatura chiqish simptomi COVID-da ham iç ketarda ham yoki aytaylik boshqa kasalliklarda ham bo'lsa, uni topib olish oson. Shu analizga qarab turib, demak bu temperaturaning chiqishi COVID kirganligi uchun ekan yoki mana bu holat uchun ekan deb test topsa bo'ladi. Bizning holatimizda bitta simptom bir necha kasalliklarda kelishi mumkin va uni endi ajratib olish uchun psixoterapevt ishlashi kerak. Hurmatli aziz suhbatdoshim, somatoform buzilishlarni alohida hal tushuntirib aytamiz. Bulardan biri mana shu oshqozonga bog'liq yoki yurakka bog'liq nevrozlar juda ham ko'p tarqalgan ekan. Bu ma'ruzalarni alohida siz azizlarimga yetkazamiz. Faqat bizga diagnoz qo'yishni o'rgatasiz. Davolashni o'rgatmaysizmi? Bosh og'rigan nima qilsin? Analgin bilan qolmasa, ukollar bilan qolmasa, bosh aylangan nima qilsin deysiz mumkin. Sizga qiyinligini bilaman, ammo tushuning bizga ham oson emas. Chunki video orqali mana bu ishni qiyin deb bo'lmaydi. Hatto dori yozib bo'lmaydi, hatto biron bir mashq berib bo'lmaydi. Sababi sizga berilgan mashq tushuntirish bilan berilish kerakki, siz uni shifokorni oldida, psixoterapevtni oldida tushunib bajarishni boshlasangizgina natija bo'ladi. Faqat men bu yerdan aytgandan natija qilib berish qiyin. Shuning uchun vahima, qo'rquv, xavotir kitobini asosidagi bu yerda yozilgan mashqlardan foydalanishingiz mumkin. Bizning doktorzebrinson.uz psixomet klinika saytiga kirishingiz mumkin. Bizning siz azizlarim uchun tayyorlangan bir oylik psixosomatika kurslaridan foydalanishingiz mumkin va albatta mana shu joyga bizga murojaat qilib somatoform buzilishlarni davolash uchun bir siz va siz uchun kerakli bo'lgan metodlarni sizga taqdim etishimiz mumkin. Bizga murojaat qiling. Manzilimiz Toshkent shahri Chilonzor Targ'ov Center Gagarin haykalining yonida Texnomart 3-chi qavatda joylashgan va 944 46 12 90lik kod bilan murojaat qilishingiz mumkin. Sahifalarimiz YouTube'da, Instagram'da, Telegram hamda Facebook ijtimoiy tarmoqlarida mavjud. Rasmiy sahifamiz orqali bizga murojaat qiling. Bizning xizmatlarimiz O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan litsenziyalangan hamda kafolatga ega.